Arman Maxanov bu endi tiyajlarning ichida eng zo'r shkolali bola mana shu bo'ladi. Bu новый tiyajda bu. Bunaqa maktab kamdan kamda bunaqa oyoqda tezlik tiyajlarda 48 kilogrammda sakrab yuribdi, qaranglar. Bu arada endi Bahodir Jaloliddin ham bunda bunda borku, bunda udaridan bu соревноваться qilardi. Mana hozir ko'rdilaring, endi уверен bo'lyapti. Bu asta-asta Bahodirga yetadi-da. Ko'ryapsizlarmi? Endi yetadi. Yo'q, конечно. Endi nima edi, Bahodirda ham maktab qanday chiroyli edi. Xuddi shunday yengillikda, yengillik. Bu maza qiladi odam, искусство deydi-ku, bu Arman Maxanov deb qo'yibdi buni. Tiyaj, yangi tiyaj. Yoradi hammasini, dang'illatadi. Xudo xolasa inshaalloh. Bitta Alloh. Bahodir, boya lekin ring yonida siz so'kkanlarni ham eshitdik. Bizga maqtaydilar, lekin o'zingizga fatvo o'zi bu bundan nima qildi? Bu yaxshi bola-da. Bu bola professionallarda ancha-munchasini qiynagan, ancha tushgan, oxirida mana kuchli bokschilarni yutgan bola. Juda nimali, silovoy, волевой bola. Bu nimasidan yutdi? Bu o'zini maktabidan yutdi, o'zimizni maktabdan yutdi-da. Oyoqda bermadi unga hech narsa qilishga. U bilan qo'shilib ana u o'zini stilda quchoqlashib urushganda yutqizardik. O'shanga nima demoqchiman? Maktab-da, bu maktab, mana o'zbek maktabi. Va bu jangda ochildi demoqchisiz. Ochilish ham gapmi? Mana shu sochildi bu. Bundan keyingi janglarda endi yanada ko'proq yaxshiroq ishlashga harakat qilamiz. Raqibingiz Bahodir Jalolovga raqiblik qilgan o'z vaqtida. Bahodir Jalolov urushgan jangchini yutishda taassuroti qanaqa bo'lyapti? Taassuroti zo'r. Va Bahodir akadan ham o'tib ketaman deyapti-ku. Mana hozir Bahodir akam deyapti, nechinchi bir raundda yiqitgan bo'lsa, ertaroq yiqitaman dedi, bu sal keyinroq yiqitdi. Baribir endi akalaringizni hurmati bor. Lekin siz yangi tarix yaratmoqchisiz mana. Xudo xolasa. Bu Bahodirni jangga tayyorladi-ku. Va o'zi ham o'pit oldi-da. Har kuni sparinglar qilib, mana Bahodir qancha o'stirdi buni, to'g'rimi? Shunaqa. O'zing o'yla, oldingda 8 metr raqib turibdi-yu, mana yerda bir qarich raqib senga oddiy turib qoladi. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Demak, Bahodir Jalolovning ham qissasi bor. Ancha, katta qissasi. Mana kechagacha tayyorlab berdi. Rahmat.